Assalomu alaykum hammaga. Bugungi video emas, shu YouTube bo'yicha akalar, rahmat hammaga. Серьёз gap. Просто bomba qilib Просмотр 2000 ta qarang. Likelarni ham 40 ta bosib yubordinglar emasdan. Rahmat hammaga. Mana ularga ham чётко qilib mana oddiy videolar. Rahmat hammaga. Mana videoni ko'rib birinchi yubordim. Серьёз gapdan. Bitta o'zim yozibman. Yomon bo'ldi, блядь. Xullas, shunaqa gaplar. Rahmat hammaga. Ayamasdan bossanglar, mana statistika, просто mazza qilib yuboryapman statistikalarni ko'rib. Va har hammaga rahmat. Keyin yaxshi bo'ldi. Mana yana bitta kanalim meni. O'zimni kanalim bu. Mana bor. Mana shu kanalga ham obuna bo'linglar. Iltimos, sizlarga mana nomi tayyor turibdi mana endi. Mana kim PUBG o'ynasa, mana tayyor IDlari bor. Lekin kommentga yozasizlar sizlar haligi deb. Men друзья tashlayapman. Любой bitta kommentga yozasizlar. Men друзья tashlayapman. Olib qo'ying, meni nomim bir nima, bir nima, biron narsa deb qo'ysanglar, ha bo'ldi deymanda, kommentga yozib, и сразу PUBGga kirib, друзья ni olib bemalol o'ynayveramiz. Akalar, menga muammo yo'q. Gece sensiz yatamam, seni baştan atamam. Yakuzalar ham qildik. Ular shunaqa videolar qilinyapti. Meni akkauntim emas, bu do'stim akkaunti. Просто bitta o'ynab video qilib olay dedim. Qarang, 56 ta подписчик, mana videodan boshlab. Sotilganda. Voy, ishlavolsin. Mana videodan boshlab. Mana shu video tashlasam, shundan boshlab mana buyog'i, mana qaranglar. Kichikcha просмотр qilsak ham mana 68 ta. Buni nimaga bunaqa desanglar, mana surani qo'ygandim. Allohu chiqdi. Rahmat. Surani yaxshi eshitasizlar ekansizlar ham. Xullas shu. Ammo mana videolarim вообще layklarim kam bo'ldi. Mana akkaunt dadasi kim men akkaunt sotaman masalan. Menga farqi yo'q. Men akkauntim dadasi o'ynashdan zerikdim to'g'risi. Xullas shunaqa mana meni akkauntim yana bu endi ketib qoldi ancha. Xullas shu kanalga obuna bo'lasizlar tez-tez, iltimos akalar. Go jigarlar. И yana meni ham kanalimga obuna bo'lib qolasizlar. Xudo xohlasa, men hozir shuni shu anaqani video qilib qo'yaman. Hozir chiqib bo'lgan bo'ladi. Videolar ham qo'yishni boshlayman. Bitta anaqa bor ekan, mana qaranglarda, mana turadi-yu, sizlar unda kirasizlar meni kanalimga. Playlist degan narsa yoki nima chiqadi. Mana shu yerga kiramiz. Mana shu yerga kirganinglardan keyin qo'yasizlar. Mana shu yerga kirsanglar ham bemalol o'taverasizlar, yozmaysizlar ham. Bemalol, ko'rdinglarmi? Oson. Bemalol. Mana playlist и mana shu yerdan bitta kirasizlarda, kirganinglardan keyin yoki mana oqni bosasiz yo videolarni bosasizda. Videolardan keyin mana yerga kirasizlarda, anaqa chiqaveradi bemalol. Keyin запись narsa qo'yib qo'yay mana. Avatarkani cho'tga yasab qo'yganman deya. Obuna bo'ling deb qo'yganman. Xullas, shunaqa gaplar, akalar. Tez-tez obuna bo'lmasanglar bo'lmaydi. Ебана в рот. Yana bitta gapim, shuni obuna bo'lib qo'yasizlar и o'zimni kanalimga obuna bo'lib qo'yasizlar. Mana shu ikkala kanal. Obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ldi. Menga hech nima kerak emas. Shu ikkala kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat deyman hammaga. Любой narsada. Bitta, ikkita. Bo'pti hammaga. Yaxshi bo'linglar. Sog' bo'lasizlar.